bilasiz, har doim maza qilib bir iltimos qiladiganimizdan bitta bo'lsa, okay, bir fon ushlab tursangiz bo'ldi, hech narsa chalmaydi. Tomoshabin bilan muloqot qilsam maylimi? Uka, bu yoqqa keling. Siz ham keling. Sizi dadangiz bormi? Bor. Sizchi dadangiz bormi? Yo'q, olamni unutganman. Qanday baxtlisiz. Akajon, qayg'urmang. Meni ham dadam bor edi. Endi yo'q. Sizikidagi olamdan o'tib ketdi. Yigit kishi dadasi o'tib ketib qolsa, katta kishi bo'lib qolar ekan. Hayronamiz farzandlar budam. Bu dunyoni tark etdi dadam. Dadangizni quching. Bag'ringizga bosing, qo'yib yubormang. Bu dunyoda dadasi borlar. Tez-tez boring, kuttirib bormang. Chaqirganda labbay deb boring, kuttirib bormang. Bu dunyoda dadasi borlar. Dadalar ko'p dardni ichga yutib, o'tirarkan farzandin kutib, farzand ba'zan ketar unutib, yo'q yumushning etagin tutib. Lekin ota-ona o'tib ketgach, uning do'st yorlaridan xabar olib tursangiz, ota-onaning ruhi shod bo'lar ekan. Yaqinda dadamni bir og'aynisini o'g'lini to'yini o'tkazgani bordi. Dadamni ziyorat qilish uchun qabristonga chiqdim. Xoq ishoning, xoq ishonmang. Yonimga ruh kapalak kelib qoldi. Katta kapalak. Ruhshod bo'lgani shu bo'lsa kerak edi. Ziyorat qilib bo'lib qaytib qishloqqa tushdim. Va onam ekkan gullarning ichida suratga tushmoqchi bo'ldim, chunki dadam har safar onam gul ekkanlarda qo'lini bir ko'rsatdirdilar. Dadam onam qo'liga qarab voy qo'ylaringdan aylanay edirdilar. Endi suratga tushmoqchi bo'lib gulzorning ichiga kirsam, qarang, o'sha qabristondagi ruh kapalay kelib onam ekkan gulga qo'nib turibdi. Bu to'qima gap emas, bo'lgan voqea. Bo'lmasa yonimizda, yonida kelinimiz ekkan gul ham turibdi. Haligi kapalakka dada deb murojaat qildim. Gaplarim tugamaguncha kapalak uchib ketmadi. Gaplarim tugagach, kapalak uchib ketgach suratkashga qarasam menga qo'shilib yig'layapti. O'sha kuni yana she'r yozdim. O'taverar to'xtamay zamon. O'taverar to'xtamay zamon. Hazillarim sog'insam yomon. Ko'nglim so'rab kelib turar hamon. Kapalakka aylangan dadam. Shamol bo'lib yuzim silaydi. Barchamizga sog'liq tilaydi. Dadam bo'lib qaytib kelmaydi. Kapalakka aylangan dadam. Dadalar, dadalar ko'p dardga ko'nar ekan. Sen yashna deb o'zi so'nar ekan. Onang ekkan gulga qo'nar ekan. Kapalakka aylansa dadang. O'sha tunda samoga uchdim. Tongda onam bag'rimga quchdim. Dadam bilan suratga tushdim. Kapalakka aylangan dadam. Siz dadammi desam men unga, kapalak jim boqardi kunga. Sado bering menday dilxunga. Kapalakka aylangan dadam. Borligida ko'p bora borib suhbatlashing dildan o'tirib. Qolar ekansiz zor-zor qidirib, kapalakka aylansa dadang. Ilohim, borlarini o'z vaqtida duosini olish siz aziz yoshlar barchangizga nasib qilsin.